Mana. Qamoqdan ham chiqyapman. Ko'p o'tirmagan bo'lsam ham, u yerda o'tirgan har daqiqa umrim ma'nosini tushunish uchun yetarli bo'ldi. Menga o'xshab diniy ekstremizmning jirkanch g'oyalariga aldanganlarning tarixi hammaga ma'lum. G'araz niyatli kimsalar sizni xohlagan qo'yga solib, go'yo o'rgimchak uyasiga o'ralgan giyohvand singari zombiga aylantirib qo'yishar ekan. Siz odam nusxa shaytonday ularning nog'orasiga o'ynar ekansiz. Siz uchun vatan, mehribon ota-ona, oila, yorug' do'stlar, shirin farzandlar singari tushunchalar o'z qadrini yo'qotar ekan. Bu dahshat. Voy, Samira qizim, dadangga salom bermaysanmi? Qani bo'la qol. Salom qizim. Men dadangman. Voy, bu nima qilganing Samira? Uyalma. Dadang bilan ko'rish qizim. Voy, Samira, senga aytyapman. Ko'rishmaysanmi? Bo'la qol qizim. Uyat sirayapti. Hech qisi yo'q. Hammasi joyida. Qani, yuringlar. Ketdik. Dadajon, sharob bering. Nima deding qizim? Dada dedingmi? Ana yerda sharob sotyapti, olib bering. Bo'ldi, bo'ldi ona qizim, hozir olib beraman. Sen ayaning oldida o'tirib tur. Kela qol. Dading hozir senga sharob olib keladi. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Sharingiz nech pul? Donasi 500. Mana, hammasini bering. Xo'p. Kep turing. Rahmat. Siz kutmaganmiding? Bu yerda nima qilyapsiz? Ko'rib qolishsa qamab qo'yishadi-ku. Seni ozodlikka chiqqaningni eshitib juda xursand bo'ldim. Ke bir bag'rimga bosay. Al-maftlil kuffar. Ya'ni kofirlarga o'lim. Sen sotqinsan. Insonni butun bosib o'tgan hayoti ko'z o'ngidan xuddi kinolentadek o'tadi deyishganida unchalik ishonkim kelmasdi. Mana, meni hayotim ham go'yo xira lentadek birma-bir ko'z oldimdan o'ta boshladi. Men Sarvar Bahromovman. Hali bu dunyoda qiladigan ishlarim, orzu havaslarim ko'p edi. Men jurnalist bo'lmoqchi edim. Botir ertaga necha para dedi darsimiz? 4 para. Menga qara Sarvar. Ha? Mana bu konspektni 3-kursdagi Fozilga berib yuborgin. Ha, katta rahmat. Bo'pti. Bu Ahmedov Akmalga, mana buni esa To'ray va Sanobarga beraman. Ana Sarvar o'zi. Hey, mang. Nima bu?
Vay, telegram mı? İki saatten beri kıdıraman kayırıyor musunuz? Telegram mı? Ha? Geliyle. Kim yubardı bunu? Vay, kim yubargen? Ne madigenini açıp o kıyasından kim bilasız? Adım bana bu yerge algeniniz hakkında kol koyu verin. Şu yerge mi? Tesis bulun. Bupta Mayla, yaxshi boring. Kelib turing. Telefon qilib ovora bo'lib o'tirma. Tez yetib kel. Ayam ahvollari og'ir. Hamma voqea ana shu telegrammadan boshlandi. Gapni ochig'i onamni og'ir yotganini eshitib o'zimni yo'qotib qo'ygan edim. Yo'lda ketarkanman butun xayolim onamda edi. Onamga nima bo'ldi? Nahotki onamni ko'ra olmasam degan xavotir qiynardi. Bir so'z bilan aytganda uyga qanday yetib kelganimni bilmayman. Bolalikdan katta bo'lgan tanish xonadonga qadam qo'yarkanman. Hovlida bemalol chelakda suv sepib yurgan onamni ko'rib qotib qoldim. Shu darajada dovdirab qoldimki, xursand bo'lishni ham, xafa bo'lishni ham bilmasdim. Aya, assalomu alaykum ayajon. Va alaykum assalom. Tuzumisiz? Ha, rahmat bolam. O'zing yaxshimisiz? Meni qo'yavering. O'zingiz soppa-sog'misiz? Hech qayeringiz bezovta qilmayaptimi? Hamma yog'im soppa-sog'. Aniqmi? Ha, aniq. Voy, kim aytdi bu gaplarni senga? Xayo, o'zim shunchaki sizdan xavotir oldim-da. Voy, bola jonim, xavotir olmagin mendan. Voy, shunaqa ham sog'indimki, kelganing yaxshi bo'ldi-da. Qani bolam, yura qol. Menga qarang, oyi. Dadam bilan akam ko'rmaydimi? Voy, akangni bilasan, ko'chani bolasi. Ko'chadan beri kelmaydi. Men mana shu ko'chalarda katta bo'lganman. Shu bolakaylar singari ko'cha changitib yurardim. Kattaroq bo'lganimda bekor yurishmasin deb dadam akam bilan menga xorijlik do'stlaridan sarmoya olib poyabzal tikadigan tex ochib bergandilar. Akam tex ishlariga shunchalik berilib ketdiki, kutilmaganda akam tikadigan tuflilarni so'rab keladiganlar ko'payib ketdi. Puli ko'payib ketgan akam tex ishiga birorta begonani aralashtirmasdi. Begona uyoqda tursin, hatto o'z ukasi meni ham yaqinlashtirmasdi. Bu yerda bir sir bor edi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Ay, krasavchik. Xo'p. Yur, seni ham ko'radigan kun bor ekan-u, kam, maladets. Ha, odam sog'inib ketdi-yu. Taniding-a? Tanidim, tanidim. Baqvat ko'rdingmi? O'xshla qali. Yomon emas, yaxshi. Tashkentda hech kim xafa qilmayaptimi? Qiziqmisiz? Kim ham xafa qilardi meni? Agar birov xafa qiladigan bo'lsa, menga aytaver, tortinmagin. Bilasan-a, men seni ikki dunyoda birovga xafa qildirib qo'ymayman. Xo'p, xo'p. Huzur. Shef. Nima gap? Haligi anavi. Chaynalmasdan gapirsang-chi. Podvoldagi marazni nima qilaylik? Adabini ye bo'ldi. Qo'yvorlaring. Profilaktika uchun yana bir do'poslaylikmi? Jingelli. O'zi sizlar do'poslashdan boshqa narsani ham bilasizlarmi? Tova. Chandiq. Bor. O'zing hal qilgin. Yur. Abba Sarvari. Tashkentni qizlar baribir boshqachada. Ha endi rassa bitin to'kilayotgandir. Bu nima deganingiz? Arrasa aylantirib yurgandirsan odam badan. Ha yo'g'e, qizlarga vaqt yo'q aka.
o'qishdan ortmayapman o'zi. Qizlarni aylantiradigan bo'lsam, o'qish nima bo'ladi aka? Bu gapingda jon bor. Ras o'qishni niyat qilding, o'qi. To'g'rilasan uka. Aka, bir narsa so'ramoqchi edim sizdan. Tinchlikmi? Nima? Biror muammo paydo bo'ldimi? Telegrammani siz yubordingizmi? Ha, men yubordim. Bu nima qilganingiz? Shunaqa deb ham yozadimi? Yuragimni chiqarib yubordingiz-ku? O'zing bilasan-u. Dadamni so'zi men uchun qonun. Ashunaqa telegramma yuborgin dedilar. Yubordim. Dadam aytdilarmi? Ha? Xafa bo'ldingmi? Ha, yo'q, nega xafa bo'laman? Qolganini o'zlaridan so'raysan endi. Ha, bo'ldi-da endi, namuncha qovog'ingni osolmasang. Ha, biror gaplari bordir. Shunga chaqirgandirlar. Ha, ko'kkos. Ana u ahmoq bir soatdan beri qo'ng'iroq qilyapti. Xit qivordi. Qachon keladi deb. Esimdan chiqib qopti-yu. Tinchlikmi? Ey, ana Abdulla qassob bor-u. Strelka beruvdi. O'sha bilan hisob-kitobimiz bor edi. Shef, borishimiz kerak. Bilaman. Bormasangiz nima bo'ladi? Ne? Qizumsan, u keyin hamma yoqqa g'ulom qo'rqoq degan gap tarqatib yuboradi-yu. Bo'lmaydi. Hayda mashinangni. Xo'p. Bo'pti, men ham boraman. Sen nima qilasan? Yoningizda turaman. Begona emasman-ku. Ketdingmi? Ketdik. Senlar shu yerda qollaring, men o'zim. Abdullajon, qadirdonim. Uzr kuttirib qo'ydim seni. Kelarding. Bormisan, og'ayni? Tinchlikmi? Yo'qlabsan. Kim meni o'limdan chiqsa, molni bo'g'izlagandek kekirdagini yulib tashlashimni bilasan-a? Bilaman. Hattoki bitta molni so'ymagan bo'lsan ham. Hozir hammani oldida ikkinchi sellarni territoriyanga tumshug'imni tiqmayman deb so'z berasan. Tushundingmi? So'z bermasam-chi? Yo' desang, hozir o'zida boshingni sapchadek uzib tashlayman. To'ppa to'g'ri jahannamga ravona bo'lasan. Rozimisan? Noroziman. Nega hadib o'lim, jahannam deb qo'rqitaverasanlar? Men nafs balosiga uchrab, o'z qorniga yig'laydigan xudbin banda emasman. Meni dardim mana shu to'rtta mo'minni qora qozonni qaynatish. Kerak bo'lsa, bular uchun shahid bo'lishga ham tayyorman. Buni ajr mukofotini Alloh menga mukammal qilib beradi. Biz musulmonlarmiz. Bu dunyo hammamizdan keyin qoladi. Lekin bir-birimizga marhamatli bo'lsak, bunga nima yetsin? Mullalik qilib ko'p ensamni qotirma. Machtingga borib vazini o'qiysan. Menga konkretniy o'g'il bola gap kerak. Hammani oldida sen menga va'da berasan. Va'dani Allohga beraman. Senga esa ma'usha. Bolalar, bu jinni bizni portlatib yuboradi. Kullihim ajalun, ya'ni har bir inson o'z ajali bilan o'ladi. Ol bu yoqqa. Assalamu alaykum.
السلام تبارك يا Siz aldab maqlaman. Hammayli, ko'ramiz. Yura qol. Voy, bolam keldingmi? Assalomu alaykum. Sarvar. O'g'lim, assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Bormisiz? Sog'intirib bordingiz-ku odammi? Xotin? Ha, dadasi. Buni bo'yi bastini qara. O'sib ketdi-ku. Ha, endi o'ziga tortganda dadasi. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Xonadonimizga fayz va baraka ato qilsin. Omadlaring Alloh bersin. Allohu akbar. Xo'sh, Sarvar o'g'lim. Nimaga chaqirtirganimizni sababini bilgan bo'lsangiz kerak. Yo'q. Endi shu haqda so'ramoqchi edim sizdan. Rostini aytsam, telegrammani o'qib, yuragim chiqayozdi. Qo'rqib ketdim. Kelsam, ayam hovlida suv sepib yuribdilar. Soppa sog'. Xudoga shukr. Men ahmoq telegramma jo'natib yuragingizga qulg'ula solgan bo'lsam uzr so'rayman. G'ulomjon. Xafa bo'lmang. Rahmat. Nima qipti? Bir kepsizda o'g'lim. Anchadan beri gaplashganimiz yo'q. Ha, to'g'ri. Sog'indim. Unisiga mana Xudo xolasi yaqinda akangizni uylantiramiz. Yo'q. Ketida esa sizni uylantiramiz. Yo'q. Bu hammani boshida bor savdo. Har bir inson oila qurib, oqil farzandlar o'stirish kerak. O'zingizda nima gaplar? Toshkentda hayot qanday? O'qishlar bilan qiynalmayapsizmi? Darvoqa bu atrofda bo'layotgan voqealarga munosabatingiz qanaqa? Sizni, do'stlaringizni shularni bilgim keladi, o'g'lim. Toshkent gullab yashnayapti. Xo'sh, o'qishim yaxshi. Jurnalist bo'lmoqchiman, bilasiz. Endi atrofdagi bo'layotgan voqealarga kelsak, nimani nazarda tutyapsiz? Ha, endi atrofda bo'layotgan adolatsizliklar, nohaqliklar, mana shularga munosabatingiz qanaqa? Dada, sizni tushunmadim, qanaqa adolatsizliklar haqida gapiryapsiz? To'g'ri, kamchiliklar bor, endi ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Ularni bartaraf etish mumkin. O'g'lim, siz chindan ham shu fikrdamisiz? Albatta. Mana mustaqillikka erishganimizga qancha bo'ldi? Bilasiz, ko'p bo'lgani yo'q, lekin shunga qaramay, yurtimizda yuz berayotgan ijobiy o'zgarishlarni nahotki ko'rmayotgan bo'lsangiz. Olam shumul o'zgarishlar degin. Yo, uyalmasdan gapiraver, gapiraver. Tushunmadim. Sizlar o'zi mendan nima istaysizlar? Savollaringizga javob berayotgan bo'lsam. Yashirmayman. Ko'zga ko'rinarli darajada o'zgarishlar bo'layotganini men inkor qilmayman. Lekin oddiy xalq qanday yashayapti, o'g'lim? Uni kayfiyati qanaqa? Shu haqida o'yladingizmi? Kayfiyati yomon emas. Yaxshi yashayapti. U holda dang'illama imoratlarni qurib, qo'sha-qo'sha mashina haydab, kar-kar qilib yurgan boyvachchalarga munosabatingiz qanaqa? Bularga nima deysiz? Endi, dada, bu bozor iqtisodiyoti qonuni. Kimdir ishbilarmon, kimdir uddaburon, shunga yarasha pul topadida. Undan keyin kimdir boshqalardan unumliroq ishlashga layoqatli bo'lsa, nima u yomon yashash kerakmi? O'g'lim, men yurtimizda boylar ko'payishga sira ham qarshi emasman. Lekin ular bu boylikni qaysi yo'l bilan topishyapti? Halol ishlab, peshada ter orqali topishyaptimi? Yo, haromxo'rlik yo'li bilan topishyaptimi? Mana gap qayerda. Ana biz ikkimiz, akangiz bilan 10 yildan beri ishlayapmiz. Kechani kecha, kunduzi kunduz demasdan. 18 soatlab, ba'zan 20 soatgacha. Lekin shu paytgacha birimiz ikki bo'lgani yo'q, o'g'lim. Mana shu eski imoratimizni shu choqqacha buzib qayta qurishga qurbimiz yo'q. Bunga nima deysiz? Noshukur bo'lmang, dada.
yaxshi yashayapmiz-ku. Uyimiz bor, mashinamiz bor, qozonimiz qaynab turibdi. Dasturxonda hamma narsa yetarli. Men esa Toshkentda universitetda o'qiyapman. To'g'ri. Lekin baribir o'g'lim, asosan yulg'ich. Yetim yesiri haqqini yeyotgan muttahamlar bo'yapti. Yo, siz bunga ham qo'shilmaysizmi, o'g'lim? Dada. Birovlarning haqqini yeydigan muttahamlar ham yo'q emas. Lekin bunaqalar jazosini olyapti. Bir gap aytaman, faqat xafa bo'lmaysiz. Mana siz, gazeta o'qimaysiz, televizor ko'rmaysiz. Ko'rganingizda hammasini bilardingiz. Qanchadan qancha poraxo'rlarni, davlat mulkini o'marishdan o'zini tiya olmagan muttahamlarni ham qamashyapti. Men o'g'lim, bir narsaga hech tushunmayman. Qaysi odamga mansab bermagin? U amal kursiga o'tishi bilan muttahamgarchilik yulg'ichlikni boshlaydi. Yetim yesiri haqqidan qo'rqmaydi. Xalq mulkini o'mara boshlaydi. Nahotki odamlar shunchalik imonsiz bo'lib ketgan bo'lsa, o'g'lim, xalq xizmatida turib, xalq mulkini o'marishsa, bunga nima deysiz? Mana mashularni o'ylasam, kechirasiz-u. O'sha siz hurmat qiladigan yurtboshingizga ham rahmlarim kelib ketadi. Dada, bitta-ikkita shunaqasi uchragan bo'lsa, endi hammani shunaqa deb bilmang. Davlat ichida qanchadan qancha fidoi odamlar bor. Xalqim deb ertayu kech xizmat qiladigan, himoya qiladigan, jonini beradiganlar ham bor axir. Shu tinchlik, farovonlik. Mana biz shu yerda bemalol o'tirib gaplashayotganimiz, ko'chada o'g'ri kisavurlardan qo'rqmay yurganimiz, shu odamlarni ko'rinmaydigan ish-ku axir. Yo, gapim noto'g'rimi? Undan tashqari, mana prezidentimizning takliflari bilan parlamentga ko'proq vakolat berilyapti. Jamoat tashkilotlariga ham. Bu qolgan kamchiliklarni bartaraf etishda yordam beradi axir. Nima endi, sen o'zingcha? Bu iymonsizlar osonlikcha jon beradi deb o'ylayapsanmi? Xo'sh, unda nima qilish kerak? Aytinglarchi. Butunlay boshqa jamiyat qurish kerak bo'ldi. Qanaqa jamiyat? Nimalar deyapsiz dada? Hokimiyatni qo'lga olsak bo'ldi. Qanaqa jamiyat quramiz? Qanday yo'l bilan quramiz? Uyog'i bizning ishimiz. Hokimiyatni qo'lga olish uchun ko'p o'qish kerak, partiya tuzish kerak. Xalq oldida o'zini ko'rsatib, ishonch qozonishi, saylovlarda ovoz olishi kerak. Bu yo'l bizga emas. Biz hokimiyatni shundoq tortib olamiz. Boshqa yo'l bor. Qanaqa yo'l? O'g'lim, siz mana bu kitobni o'qib chiqing. O'qib chiqsangiz, bizning maqsadlarimizni tushunib yetasiz. Imonga qon to'kilishi orqali erishadigan aqidani targ'ib qiladigan kitobni o'qimayman. Demak, siz biz boshlamoqchi bo'lgan ishga qarshisiz. Shundaymi, o'g'lim? Dada, bilasiz, islom dini tinchlik dini. O'zbekiston Respublikasida din erkinligi uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Qur'on va hadisda ham hokimiyatni qo'lga kiritish uchun qon to'kish bilan erishiladi deb yozilmagan. Dada, axir bu kitobda na Allohga, na e'tiqodga oid biror so'z yo'q-ku. Ishonmasangiz, masjidga chiqib domladan so'rang. Bu gap bizga nimadir ekan. Qo'ying, dadasi. Undan ko'ra yaxshi gaplardan gaplashinglar. Bolam bechora yo'ldan charchab kelgan. Ol bolam, mevalardan ye. Manzura, senga necha marta aytganman, erkaklar gaplashib o'tirganda arrasadim deb. Ah,
Ada, bir narsa so'rasam maylimi? So'rang. Mana sizlar harom xarishni farqiga boradigan jamiyat barpo etamiz deyapsizlar, to'g'rimi? Xo'sh. Xalifatga asoslangan davlat haqida gapirmayapsizmi? Xalifatlik bo'lsa nima bo'libdi? Bu nimasi yomon? Dada, shundan xavotirda edim. Nahotki qo'shni Afg'onistondagi ahvol ko'zlaringizni ochmagan bo'lsa. Nahotki O'zbekistonda ham shunday bo'lishini xohlayapsizlar. Mustaqillikka erishgan xalqni orqalaridan qanday qilib ergashtirmoqchisizlar? Ha? O'sha sizlar orzu qilgan xalifatlik davlatini yaratib, nimaga erishmoqchisizlar? Nima millatimizni 100-200 yil ortga surmoqchimisizlar? Bunda nima naf? Ayting sababini. Bu ham mayli. Chunki odamlarni qoni to'kilishicha ko'zingizni oching dada, siz pasbalanni ko'rgan oqil odamsiz. O'tirmizi. Dadamga gap qaytarma. Tug'ishgan ukam bo'lsang hamchi, ayab o'tirmayman. Ulam, endi nimaga gap qaytaradi sizga? Mushtay bo'lib turib. Dadam bilan akamga nima bo'ldi? Ochiq gap, men ularni tanimay qoldim. Menga qadrdon bo'lib qolgan bu ikki odam butunlay boshqa odamga aylanib bo'lishibdi. Ularni ko'rinib turgan oddiy haqiqatni tan olmaydigan g'alchaga aylanib qolganliklari meni hayratga solardi. Nazarimda ular menga fikrlash qobiliyatini yo'qotgan zombilarni eslatishardi. Bolam. Qo'y. Kechiring meni dada. Siz padar buzurg'vorimsiz. Siz esa aka jigarim. Nahotki adashayotganinglarni sezmayapsizlar. Men sizlarga begona odam emasman-ku. Ana u haromxo'rlar seni ham adoy tomon qilishibdi. Endi gap bundoq. Organ xodimlariga bor. Ularga ayt. Akam bilan otamning yovuz niyatlari bor deb. Mayli bizni qamassin. It man agar. Birog'i so'z gapirsam senga. Yuzingga so'gan nomard. Nimalar deyapsiz? Dada. Nima dada? Nima dada? Bor gapirib ber. Balki ordin berishar. Afsus. Dada, nahot meni shunaqa odam deb o'ylasangiz. O'z ota-onasiga xiyonat qiladigan jirkanch marazga o'xshaymanmi? Sotqinga o'xshaymanmi, dada? Boshqa gapim yo'q senga. Sarvar. Hmm? Seni kimdir so'rayapti? Kim ekan? Bilmadim. Alo. A? Sen? Tushunmadim. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsan? Aeroportdan? Tez chiqaman. Hop, yaxshi. Sarvar aka. Ha? Nima qilib yurasan bu yerda? Sizdan xavotir oldim. Jinnimisan, nega xavotir olasan? Bo'ri yermidi meni? Ha nima qilay? Shuncha qo'ng'iroq qildim, javob bermadingiz. Xavotir oldim-da. Yo nima, xavotir olishga ham haqqim yo'qmi? Bo'pti, mayli. Bo'lar ish bo'ldi, ketdik. To'xtang. Nima kelmasligim kerakmi-da? Agar shunaqa bo'lsa ayting. Hoziroq uchib ketishim mumkin. Gapni ko'paytirma. Qani yur. Nima qilib tursan, yur. Bu nima qiliq? Hamma ayb o'zimda. Kelmasam bo'lar ekan. Ikki o'rtada sizni ham tashvishga qo'ydim. Chiqsi yo'q, mayli. Bir kun, ming kun emas. Ikki kundan keyin birga uchib ketamiz. Yur. Xo'p. Qayoqqa ketyapmiz? Borganda bilasan.
Agar ortiqchalik qilayotgan bo'lsam ayting. Uf. Nega tushunmaysan? 2 kundan keyin birga uchib ketamiz dedim-ku. Bugun ketaylik. Ilojim yo'q. Qiladigan bir ikkita ishlarim bor. Ertaga ketishimiz ham mumkin. Yur. Rostdanmi? A bu senchi endi? Qornim och. Uf. A bo'pti, yur. O'zimni ham qornim o'lgidayapti. Xo'sh, yaxshi qiz. Nima yedilar? Gamburger. Yana boshladingmi? Telefonni. Oy, bo'ldi, hozirlashdim. Rahmat. Mana, marhamat. Niye? Mana, jurnalist ukamiz ham kelibdilar. Bu narsa yeb olasanmi? Yo'q, kerak emas. Qalay endi kayfiyatlari mehmonimizni. Xursand. Ichkaridagi hech kimga gap bermay sayrab o'tiribdi. Yop chiq uni. Lizzati bitdi. Xo'p, tushunarli. Hali qanaqadir spektakl haqida gapirayotgandingiz? Ko'rasan hozir. Ma, zo'r bir spektakl tayyorlab qo'yganman senga. Rahmat, yigitlar, rahmat. Mehmondorchilik ham kutgandan aloq darajada bo'ldi. Endi men ishga bormasam bo'lmaydi. Bilasizlar, katta bir tashkilotda bo'lim boshlig'i bo'lib ishlayman. Borsangiz bo'lardi. Uka, yo'q dedimmi? Yo'q. Agar menda ish bo'ladigan bo'lsa, ishxonaga, kabinetimga o'tsin. Mayli, o'zingiz bilasiz. Lekin yaxshi ish qilmayapsiz, aka. kelib-kelib shu bilan ijikillashib o'tirasanlarmi? Olib tagarchiligingga balo bormi? Yur degandan keyin yurmaydimi? Uka, sen meni turtib kelyapsanmi? Enayni uch qo'rg'ondan ko'rsataman, bola. O, boqi. Ya, g'ulomjonmi? Yurchi. G'ulomjon? Yur bi. Assalomu alaykum. O't. Assalomu alaykum. Tanimay qoldingmi? Sizni tanimasdan bo'lar ekanmi, g'ulomjon? Tanidim. Uka, biror xizmat bo'lsa, bering. Bir otamlashaylik dedim-da. Yo, meni qo'limdan bir piyola choy ichishga hazar qilasanmi? Yo. Sizni juda qattiq hurmat qilamiz. Bizga birorta ish bo'lsa, ayting, quloqim sizda. Yo'q. Ish yo'q. Savol bor. Savol? Qanaqa savol? Oddiy savol. Masalan, oyog'ingdagi tuflini nech pulga xarid qilgansan? Juda ham hazilkashsiz-da, g'ulomjon. Ha, bu tuflini qachon, qayerda, qanchaga xarid qilganim esimda turibdimi? Ho, qachonlar? Uzr, uka. Bu savolingizga javob bera olmayman. Iya. Bo'lmasa, bu savolimga kim javob beradi? Yapir. Men javob beraman. Iya. Mamaraimov. Sen bu yerda nima qilib yuribsan? Boq akan oyog'idagi tufli xorijga olib chiqib ketilayotgan partiyadan zo'ravonlik bilan tortib olingan. O'shanda qo'ying aka, xorijli sheriklarni oldida uyalib qolmaylik desam, ko'nmadilar. Nima, akani pulini bermaganmi deylar? Berganmiz. Ortig'i bilan berganmiz. Mamaraimov, seni o'sha paytda qamatib yuborishim kerak edi. Men ahmoq, senga rahim qilib o'tirim mana. Xafa bo'lmaysan-da, boqijon. Oyog'ingizdagi tuflingizni musodara qilamiz. G'ulomjon, meni sharmanda qilmang, uka. Nima, ishxonaga yalangoyoq ketamanmi? Bilasan-a, men bitta gapiraman. G'ulomjon, ukajon, ko'rganlar nima deydi? Mana shu tufli ulgurni pulini to'lab qo'ya qolay. Kutib o'tiramizmi qacha yetishini? Yesh tez. Ehtiyot qilib yech. Pulin kuymaganda. Chandiq. Endi gap mundoq.
میهمانی حفق مستن حرمت احترام بلن ایشخان هستی که کزت بارسله یه یو تشنر لی ترانی ده شب کن قاب کت مستن قلی سپیکتکل مست To'g'ri. Buni odamlar jazoga loyiq, lekin bu qonun doirasida belgilangan tartibda sud zalida amalga oshirilishi kerak. Ko'chada emas, aka. Qanaqa qonun doirasida? Bularni kim sud qiladi? Yo'q, bu fikringiz noto'g'ri, aka. Sening fikring noto'g'ri. Nima, Islomda shu ish to'g'rimi? Ana shu savolingga Hafizulloman to'liq javob berishi mumkin. Kim u? Dadamni qadrdon do'sti. Jaylimli odam. Men ko'p gaplashganman. Xolisang seni ham ko'rishtirib qo'yishim mumkin. Mayli. Erkin. Labbay. Anu, kecha bir joyga borgandik-ku. O'sha yerga borib qo'y. Xo'p. Har ehtimolga qarshi telefoningni qoldirib keta qol. Ana u xorijlik odamlarga jak ko'z quloq bo'lishadi de. Hadeb tekshirishadi. Menda bo'ladi. Yaxshi. Mana. Ishlaring zo'r bo'lib ketibdi, eshitdim. Ha bizga o'sha 20% ni olib kelib tursang bo'ldi-da. Haloldan qo'ymasin og'ayni. Ha. Ya qobil ochamiz o'sha sexini. Ha, ke. Shu yerdaman, bo'pti. Xo'p. Alo. Sarvar aka, qayerdasiz? Kim bu? Tanimayapman. Tez yetib kering, pochta Zubayra opam uryapti. Hozir yetib boraman. Kokos kalta ber bu yoqqa. Ishlim shef, ot. Men ham boraymi? Yo'q, shu yerda qol. Qanday go'zal manzara. Men sizga aytsam, Sarvarjon, har birimiz bu dunyoga sinov uchun, imtihon uchun kelganmiz. Shunday ekan, vaqt soat kelib bu foniy dunyoni tark etib, Allohning huzuriga borganimizda zinhor bo'ladigan savol-javobni unutmasligimiz kerak. Qani, dasturxonga qarang. Olib o'tiring. Rahmat. Mana masalan, meni olaylik. Men xorijda tinch, totuv, xotirjam yashashimga imkoniyat mavjud. Zavodim, fabrikam bor. Xudoga shukur, men hech narsaga muhtoj emasman. Maishatimni qilib yurishim mumkin. Lekin bir kun o'zimga o'zim savol berdim. Hafizulloh dedim. Alloh senga boylikni beribdi. Martabani beribdi. Evaziga sen nima qilyapsan? A? Ota-bobongni kindik qoni to'kilgan vataning, millating uchun nima qilding? Odamlarni hidoyat yo'liga chiqishi uchun nima qilding deb savol berdim. Javob topa olmadim. Qo'rqib ketdim. Meni bu yerga kelishimni boisi ham ana shunda. Tushunarli. Xudoga shukr, bu yerga kelib, sizga o'xshagan yigitlarni ko'rib, ha, demak,
Bu davlatın geleceği albatta parlak bolar deb ko'nglim anca taskin topdi. Shanasiz bu. Kechirasiz u taqsir menga ortiqcha baho beryapsiz shekilli. Sarvar. Nima desangiz deng-u, lekin Alloh sizga ham ko'p narsa bergan ekan. Qaddi-qomat, husnul halovat, aql zakovat, qolaversa iste'dod. Tanlagan kasbingizni qarang. Jurnalist. Jurnalist kim? Ha? Jurnalist. Adolat uchun, haqiqat uchun insonlarning jonini oladigan inson. To'g'ri. Lekin unutmang, sizni ham bu yerda savol-javob kutyapti hamma qator. Alloh sizga sarvar, bandam. Senga shuncha noz-ne'matni berdim. Sen nima bilan javob berding desa, javobingiz nima bo'ladi? Sarvar, javobingiz yo'q, aniq bilaman. Zubayra? Zubayra! Labbay. Akanga telefon qilsan-da, ha? Bo'sh. Akang endi meni o'ldiradimi? Bilib qo'y. Bolalarim yetim qolsa o'zing boqasan. Ana huzur o'rin akang ham qamalib ketadi. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Qaysi shamollar uchirdi? Men shunaqa kutilmaganda kelaman-da. Keling, yordamlashaman. Olinchi. Tarvuz soyib kecha bir dil ketdi. Kuyovim bilan tarvuz xo'rlik qilaylik. Qani? Ay, yaxshi. Assalomu alaykum. Sinimga boshqa qo'l tekkizma deganmidim? Degandim. O'lam, agar menga bir narsa qiladigan bo'lsang, o'zingga chatoq bo'ladi. Ana hujjatlaring yetib qoladi. Singling esa ersiz. O'zing esa qamoqda chirib ketasan. Qo'rqib ketdim. Voy, qorni ochdimi? Vaqqir, vuqqir, qurvaqqa. Nega afting shunaqqa? Arroq ichganing uchun bo'lib qolding shunaqqa. Taqetdi, paqetdi. Otgan o'qim qayoqqa ketdi. Baxting bor ekan mushukcha. Ulam tegma, iltimos qilaman. Ulam tegma menga, iltimos. Ulam tegma. Jon sevim. Li kullihim ajal. Alloh aytar. Ya'ni barchasini o'z ajali bor. Hazırlaştım ki o. Vajiyanlarım. Keliyle, keliyle. Kanıya bak kızım, tohengi salam ber. Katta bu kalıştı yo bile. Assalam. Assalam. Aleyküm. Assalam. Uymanı canım. Bora kal. Bora kal. Yür ketti Firuze. Tarvuz niyem zorun talle istek ya. Bilesan o. Hafı boma singlim. Erkek kişi oz hatınını. Onunla sonunda dopaslap duruşuyor. Hocayın boğandan keyin tergap durması bu miydi? Er hatın nime uğradı? Gap kaytarmasın dıp. Adam bosun dıp. Doğru mu ki o? Seni bir kimette vursa, nime bopta? Çünkü ota goru kazıkhana mı? Kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Ol.
endi bechorani o'z xotinidan boshqa hech kimga kuchi yetmagandan keyin nima qilsin? Mayli, men boray. Ha, aytgandek. Menga kim qo'ng'iroq qildi? Ayol kishimidi? Haliga men. Sizga men qo'ng'iroq qilgandim. Hoppa. Bu qiz Sojida. Sarvarbek bilan Toshkentda birga ta'lim olishar ekan. Haliga dadam bilan ayamdan uyalgandan to'g'ri shu yerga olib kelaveribdi. Shunaqa degin. Noto'g'ri ish qildi lekin. Sarvar. Singlim, mehmon ekansiz. Yig'ishtiring narsalaringizni, men bilan ketasiz. Sarvar akam. Sarvar akangiz bilan o'zim gaplashaman. Menga qara. Eringni ishtonni almashtirib qo'y. Nega? Tog'orati buzilib ketibdi. Voy, o'lmasam. Menga qara. Zo'ron akangga tushuntirib qo'y. Zo'rman deb kekirdagini cho'zurmasin. Men ham tanishlarim bor, popugini pasaytirib qo'yishadi. Undan ko'ra ishingizni almashtirib oling. Bolalarning oldida uyalib qolmang tag'in. Namoz o'qishni bilasizmi? Yo'q hali. Boshlamadim. Yo'q, men sizni Sarvarjon namozga da'vat etmoqchi emasman. Lekin bir narsani bilib qo'ying. Namoz bu Alloh bilan suhbat. Inson Alloh bilan suhbat qurayotgan paytda o'zini qiynayotgan savollarga javob olishi mumkin. Namozning asosiy maqsadi ham ana shu. Hafizilla Omon shu darajada yurakdan ma'noli gapirar ediki, deyarlik men uning ta'siriga tushib qolganday edim. U gapirganda ham shoshmasdan mayin ovozda gapirar, gapirganda ham men bilgan, men yurakdan his qilgan haqiqatlarni gapirar. Go'yo meni qalbimda qanday o'ylar kechayotganini, qanday istiroblar qiynayotganini ko'rib bilib turganday edi. Men uning ta'siriga shu darajada tushib qolgandimki, nima gapirmasin, ma'qullashdan nariga o'tmasdim. Go'yo u meni gipnoz qilib qo'yganday edi. Qani yuring. Sarvar aka esti qolgan uy. Tortim men. Aya! Oya! Kiravering. Voy bolam, keldingmi? Ha. Voy, o'lmasam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshi. Topshirib oldingmi? Ha, men bir hafta oldin topshirib bo'lgandim. Ha. Voy, men shaharda emasman-ku. Eshitmadingmi? Sarvar aka oldida. Bilasan u. Voy. Assalomu alaykum. Manzura. Manzura. Labbay. Voy, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi dadasi? Kemani o'zi bilaji bo'l. Voy. Dadasi xudo beraman desa hech gapmas ekan.
Bir umr oyoq qo'li kelinni orzu qilgandim. Xudoga shukr, orzuyimga yetishdim. Hoy, hoy, nima deb o'ldiryapsan, ispas? Qanaqa kelin? Sarvar qayilig'i ko'rmadingizmi? Nima? Qayilig'i? Ha. Sarvar qayilig'i degan? Ha. Bizga ko'rsatishdan uyalib opasiniki olib qo'ygan ekan. Voy dadasi, bir ham chaqqon, bir ham chiroyli. O'g'lingizni dedi, chakki emas ekan. Dedi chakki emas degin. Ha. Seni mana shu o'g'ling bo'ladigan bo'lsa, bir kunmas bir kun meni infarkt qilib go'rga tiqadi. Voy, unaqa demang. Hozirgi yoshlarni hammasi shunaqa. O'g'ling aytib qo'y. Agar haqiqatdan ham qayliq bo'ladigan bo'lsa, hijobga kiritsin. Tushundingmi? Hijobga? Ko'masa-chi? Ko'nsa ko'ndi. Ko'masa ana. Katta ko'cha. Keling, aka qovunlardan olib keting. Aka kelib qovunlar bor. Mayli, kelib turing, aka. Tanimaymi? Doniyor, senmisan? Sizni tanimabman. Seni ko'radigan kun ham bor ekan-u. Bormisan? O'zing qalaysan? O'zgarib ketibsan-u? Yo'q, e, o'zing o'zgarib ketibsan-u? E, qo'ysang-chi, yur o'rtoq, ket. Yur. Xo'sh, qayerlardan so'raymiz? O'qishni tugatdim. Ishlayapman. Sir bo'lmasa qayerda? Milliy xavfsizlik xizmatida. Yo'q, e? Davlatning odamiman degan. Ha, shunaqa. Unda sen bilan ochiqchasiga ham gaplashib bo'lmas ekan-da. Nega unaqa deysan? Aksincha, xohlagan paytingda murojaat qilishing mumkin. Telefoning berib tur. Raqamni yozib qo'yaman. Har oy bolalar bilan ko'rishib turamiz. Xohlasang-ki, yoshlikni eslab otamlashib o'tiramiz. Mana yozib qo'ydim. Rahmat. Rahmat. Uzr, shu kunlarda vaqtim yo'qroq. Ishim ko'p og'ayni. Mayli. Sen xafa bo'lmagin, shoshib turgan bo'lsang. Yo'q, bo'ptimi? Mayli. Yaxshi bor, gaplashamiz. Xayr. Sarvar. Ha? Raqamingni tashlamading-ku? Ha. Mana. Ketdi. Bo'pti, xayr. Shu issiqda hijobga kirib dimi qilib o'lsin demoqchimisiz? Qadimdan arab ayollari kiyib kelgan kiyimni ko'rkorona kiyaveradimi? Demak, meni eskichilikka berilgan ota-onamni umuman hurmati yo'q ekan-da? Kechirasiz-u, buni eskichilik emas, ikki yuzlamachilik deyishadi. Nima deding? Yana bir qaytar. Bo'pti. Siz aytgandek, eskichasiga yashay qolamiz. Muzlatgich, kompyuter, televizorlarni nima keragi bor? Elektr, gaz o'rniga tappi yoqib ovqat pishira qolaylik. Haddingdan oshyapsan. Ha. Agar rostmana eskichasiga yashamoqchi ekanmiz, hojatga borganda qog'oz o'rniga kesakdan foydalanib qolaylik. Ey, o'chir ovozingni! Men ota-onamga qarshi bora olmayman, Sojida. Sen balki ota-onang bo'lmagani uchun meni tushunmassan. Lekin men ota-onamning yuziga oyoq bosmayman. Meni to'g'ri tushun. Sal og'irroq bo'l. Menga ham oson tutma. Yaxshi ko'rasanmi meni o'zi? Shu hijobni kiyib yursang, biror joying kamayadimi? Keyin bir narsa o'ylab toparmiz, a? Sarvar aka. Menga ochig'ini tushuntiring. Sizga nima bo'lyapti o'zi? Zamonaviy, o'quv qorini tanigan 5 minuta kam jurnalist kelib, o'z sevgilisini hijobga kirishga majbur qiladimi? Men seni sevaman.
Sen uchun dunyoning narigi burchagiga ham boraman degandingiz-ku. Yo bularning hammasi yolg'onmidi? Yana boshlayapsan o'sha mavzuni. Mard bo'lsangiz ayting. Seni sevmagandim deng. G'iring demasdan uyingizdan chiqib ketaman. Xo'sh, hozir men nima qilishim kerak? Ota-onamning oldiga borib urush e'lon qilishim kerakmi? Ha? Qo'yinglar, bu noto'g'ri. Qayliqim hijobga kirmaydi deb ota-onamga aql o'rgatamanmi endi? Tushunarli. Nima tushunarli? O'zi yuragim sezuvdi. Ey, to'xta. Xo'sh, nimani sezuvdi? Siz meni umuman sevmagan ekansiz. Hamma bilmasa ham siz bilardingiz. Meni bu dunyoda sizdan boshqa hech kimim yo'qligini. Afsus, adashdim. Men bu qizni kulgisini eshitganimda go'yo vaqt to'xtab qolgandek bo'ldi. Shuncha qizni orasidan faqat shu qizni izlaydigan bo'lib qoldim. Bir kun ko'rmasam tura olmasdim. Alloh in'om etgan muhabbat shu bo'lsa kerakki, mening nazarimda bu qizni sevmaslikning iloji yo'q edi. Nima qilyapman? Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum. Va alaykum. Tez chiqaman, kuzatib qo'y. Qana ila qana kelsa, hozir bo'ldingiz. Mayli, yaxshi bo'ldi. Siz ham yaxshi. Kechirasiz. Xizmat. Toshkent samolyoti qachon uchadi? Hozir uchib ketdi. Uchib ketdi? Mana uchib ketyapti. Sen haqsan. Seni himoya qila olmadim. Yoningni olish o'rniga hijob kiyishga majbur qildim. Meni kechir. Yo'q. Siz meni kechiring. Ota-onangizning rayiga qarashni o'rniga qaysarlik qildim. Menga qara Sojida. Xohlasam qochib ketamiz. Qayoqqa? Bilmadim. Boshimiz oqqan tomonga. Kerak emas. Ota-onamdan xafa emasmisan? Yo'q. Aksincha, ulardan minnatdorman. Nima? Agar ular sizni dunyoga keltirishmaganida, sizdek yigitni qayerdan topardim? Shunaqa de. Endi qutulib bo'lsan. Ayamam xotir olib o'tirgan bo'lsalar kerak. Voy. Unda ketdik. Ketdik. Mayli, ota-onangiz uchun oldilarga hijob kiyib chiqaman. Yaxshi. Lekin aytib qo'y, keyin o'zimizni o'zbek kelinlariga o'xshab ro'mol o'rab beraman. Bo'pti, kelishdik.
Sizler nikah kılışka ahd kılgeneyken sizler kelin bala. Sizge şunu malum kılaman ki nikahının üçte şartı var. Birincisi nafsını, ikincisi kadamını, üçüncisi tilini kelte kılış lazım. Bunların hamması kuyovunun, yani mahramli eringizning roziligi bilan bo'ladi. Kuyov bola, sizge ham şunu malum kılaman ki kelin oldidagi burchingiz, yani... Qabul qildim. Endi bundan buyon biz ko'proq yoshlar bilan ishlashimiz lozim. Ularni o'tdan ham suvdan ham qaytmaydigan islom lashkarlari qilib tayyorlashimiz lozim. Lekin bir muammo bor. Bu ishni bajarish uchun bu yerda imkon yo'q. Organ xodimlari bilib qolishi mumkin. Biz 30-40 ta ishsiz yurgan baquvvat yigitlarni chet elga hijratga jo'natishimiz kerak. Chet elga? Ha. Biz u yerda hujralar tashkil qilib, bu yoshlarni birinchi bosqichda dinga kiritib olamiz. Keyingi bosqichda esa jihodga chorlaymiz. Lekin men sizga aytib qo'yay. Hech kim sizga hokimiyatni qo'sh qo'llab bermaydi. Hokimiyatni tortib olish kerak. Tortib olish kerak? Xuddi shunday, tortib olish kerak. Buning uchun esa katta pul kerak. Pul? Albatta. Qaysi yo'l bilan bo'lsa ham katta pul topish kerak. Shu to'g'rida o'ylab ko'ring, hamma aka. Unaqada tijorat bilan shug'ullanayotgan birodarlarimizga aytamiz. Baytulmolga tushayotgan pulni foizini oshirsin. Bu o'z yo'li bilan. Lekin bu pullar voh ham bo'lmaydi. Bir yo'li bor. Kimga topshirishni bilmay turibman. Boshim qotib qoldi. Menga ham ishonmaysizmi? Yo'q, ishonaman. O'zi unchalik og'ir ish emas. Xo'sh. Afg'onistondan Rossiyaga katta partiya gerayinni bir necha marotaba o'tkazishga to'g'ri keladi. Axir bu shariat bo'yicha gunohi azim-ku, taqsir. Qanaqasiga gunoh ish bo'lsin? Biz buni kimga sotamiz? G'ayri dinlargami? G'ayri din kim? Musulmonni dushmanimi? Demak, ta'bir joiz bo'lsa, bu jihodni bir yo'li. O'lim bu haq. Ya'ni biz hidoyat yo'lidamiz. Biz haq yo'ldamiz degani. Tushundingizmi? Hech narsa qilish kerak emas. Odamlar yuklaydi, odamlar o'tkazadi, odamlar tushiradi. Siz shunchaki savlat to'kib o'tirsangiz bo'ldi. Rozimisiz? Tag'in o'ylang. Agar siz shuni lozim topsangiz, roziman. Bilardim. Mard ekanligingizga ishonardim. Vatan uchun, xalq uchun hamma narsaga tayyor ekanligingizni bilardim. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Arzimaydi, uzr. Ulan. Beshtaman dedi. Boshxonadagi yigitlar joydami? Ha, joyda. Leytenant, shu yerni to'xtatib turing. Mana shu oq kiyimdagi odamni yuriyroq planda ko'rsating. Rahmat. Bu shaxs respublikamiz territoriyasiga Hafizulloh Omon nomiga rasmiylashtirilgan hujjat bilan yengil sanoat sohasiga investitsiya olib kirmoqchi bo'lgan xorijlik moliyador niqob ostida kirib kelgan. Aslida uning ismi Hafizulloh Omon emas, Bahrulloh Osmon. Rus, o'zbek, turk, fransuz, ingliz hamda arab tillarini mukammal biladigan professional razvedkach. Uzoq va yaqin sharq mamlakatlarida sodir etilgan bir necha davlat to'ntarishlarida faol ishtirok etgan. Hozir kunda esa bizning viloyatimizda ish olib bormoqda. Kim bilan uchrashyapti? Atrofida qanday odamlar o'ralashib yuribdi, aniqladinglarmi? Aniqlayapmiz, o'rtoq general. Unutmanglar.
Bahrulla Osmon shunchaki oddiy razvedkachi emas. U o'ta ayyor, o'ta pixini yorgan yovuz dushman. Bunaqalar o'zini o'ta dindor shaxs qilib ko'rsatishadi. U bu yerda asosiy ishlarini amalga oshirish uchun kimgadir suyanishi kerak. Bunday shaxslar avvalambor diniy ekstremistik guruhlar bilan, kerak bo'lsa, ashaddiy jinoyatchilar bilan aloqa bog'lashadi. Biz ishni puxta o'ylashimiz kerak. Bahrulla Osmonni jinoyat ustida dalillar bilan qo'lga olishimiz lozim. Uning ortida katta davlatlarning maxfiy xizmatlari turibdi. Agar xato qilsak, begunoh odamni qamashyapti deb inson huquqlari tashkilotlari, xorij matbuoti ayyuhan nos solishlari mumkin. Kuzatishni davom ettiraveraylikmi? Davom ettiraveringlar. Faqat ehtiyot bo'linglar, cho'chitib yubormanglar. Ichki ishlar bilan bog'lanib, birga ishlash uchun eng tajribali mutaxassislarni so'rashni ham unutmanglar. Xo'p bo'ladi. Mana bu shaxsning ismi esa G'ulom. Behzor choyxonasini o'ziga qarorgoh qilib olgan. Hamtovalari esa unga artist deb laqab qo'yishgan. G'ulom hamda uning hamtovoqlarini kuzatuv ostiga olinglar. Turibsan, serrayib. O'tir. Bor. Yaxshi. Nima, mendan xafamisan? Yo'q. Xafa emasman. Nimaga ham xafa bo'laman? Mana bu boshqa gap. Senga bir topshirig'im bor. Topshiriq. Katta partiyadagi afg'on gerayinini chegaradan o'tkazib turish kerak. Soqqasini vaqtida berib turamiz. G'ulom. Mayda-chuyda ishlaringga yordamlashib yurganimga haddingdan oshayapsanmi? Bilib qo'y. Men gerayin bilan qurolga hech qachon aralashmayman. Qo'limni ham urmayman. Qo'l urmayman. Nima? Halolmisan? Nima desang de. Lekin men gerayim bilan qurolga aralashmayman. Meni ham farzandlarim bor. U menga qarama ras. Sen nima deb o'ylayapsan? Mana shu ishlarni pul ishlash uchun qilyapti deb o'ylayapsanmi? U men bu pullarni bir so'mini ham o'zim uchun ishlatmayman. O'sha sen qayg'urayotgan farzandlarni kelajagi uchun sarflamoqchiman. Shuni tushunyapsanmi? Yo'q. Chandiq. Shef. U anavi kim edi? Kelajak avlodni bittasimi? Dada. Maftuna. Dadajon. Yo'q. Qulon. Tur joyinga. Ana endi uyinga borib, yaxshilab o'ylab ko'rasan. Shunday qizingni badnom qildirib qo'ymassan. Har holda otasan-u. Tur o'rningdan. To'xta. Xitlaga xatlasang bilasan nima bo'lishini. Bor. Ketaver.
Yur tez tez. O'rta, esingdami? Mana shu yerlarda yurardik. Dadamga ovqat olib kelardim har kuni. 30 yil mana shu yerda ishlaganlar. Zo'r paytlar edi. Ha. Lekin men senga tushunmay qoldim. Nega oxirgi paytlarda o'zingni olib qochyapsan? Bu gapni qayerdan olding? Ha, o'tgan safar choyxonada o'tirmoqchi edik bolalar bilan. Ketvording. Yo, mendan xafamisan? Yo, nega xafa bo'laman? Shunchaki ichkilik bor joyda o'tira olmayman. Uni ustiga o'zim ham ichmayman. Avvallari ichardingku. Avvallari ichardim, hozir ichmayapman. Sabab? Chunki haromligini tushunib qoldim. Buni senga kim aytdi? Buni ahamiyati yo'q. Ota aytdilar. Otam aytsalar nima? Yo'q, hech narsa. Otang g'alati da'vat qilar ekanlar. Nima, otam orqasidan kuzatib yuribsanmi? Yo'q, eshitdim. Odamlar masjidga norozi bo'lishibdi. Otang aytgan gaplariga. Imom buni noto'g'ri desa ham, u bilan tortishibdilar. Shunaqa deyishyapti. Odamlar nimalar deyishmaydi? Do'stim, bilasan, sen bilan yoshlikdan o'rtoqmiz, to'g'rimi? Xo'sh. Har xil oqimlarga kirib ketmayin deyman-da. Qanaqa oqimlarga? Shunday guruhlar borki, ular uchun din faqat niqob. Tagida esa jirkanch, razil niyatli bor. Vaqt topsang, ular haqida batafsil ma'lumot berishim mumkin. Menga qara, og'ayni. Meni tinch qo'y. Seni o'z hayoting bor, meni esa o'z hayotim bor. Qanaqa yashashni o'zim bilaman. Sarvar, akingiku umuman hech narsani tushuntirib bo'lmayapti. Sen o'qimishli, oliy ma'lumotli odamsan-ku. Magistraturada o'qiyapsan, tushun. Bo'ldi qigin. Har gapingda otang, akang deyapsan. Tinch qo'y yaqinlarimmi? Uka, menga bir ishda yordam bermasanglar bo'lmaydi. Men boshxonada mas'ul xodim bo'lib ishlayman. Qayerda ishlashingizni, kim bo'lib ishlashingizni yaxshi bilamiz. Qanaqa yordam haqida gapiryapsiz? Nima desam ekan? Nafs qursin. Ozroq pul ishlayman deb ko'chani yigitlariga u bu mayda-chuyda ishlarida yordam berib yurardim. Bundan ham xabardormiz. Menga asosiy masala haqida gapiring. Bizdan sizga qanaqa yordam kerak? Ular mendan katta miqdorda geroin moddasini chegaradan o'tkazib berishimni talab qilishdi. Men ko'nmadim. Xo'sh. Ko'nmaganim uchun qizim Baftunani o'g'irlab ketishdi. Yaqindagina 16 yoshga kirgandi qizim. Ko'ch. Kim ekan o'sha ko'chaning yigitlari?
o'g'lim. Qizim bechorani holi nima kechayotgani haqida o'ylasam yuragim orqaga tortib ketadi. Mayli, o'zingiz bosing. Mana buni ichib oling. Qizingiz o'g'illashganiga necha kun bo'ldi? 3 kun. 3 kun bo'ldi. Mana shu 3 kun ichida adoyi tamom bo'ldim uka. Xotinimni-ku gapirmasa ham bo'ladi. Menga nima maslahat berasizlar? A? Ularni shartiga ko'nasiz. Boshqa ilojingiz yo'q. Qanaqasiga? Axir men ularni jinoiy ishlariga sherik bo'lib qolmaymanmi? Siz Girayni qachon va qayerda o'tishini xabardor qilib turasiz. Ularni qo'lga olgandan keyin siz masalangizni hal qilamiz. Roziman. Qamalib ketishga ham roziman. Faqat qizimni o'sha marazni qo'lidan qutqarib olishga yordam bering, iltimos. Maftuna, singlim. Siz mana mana shu uyda 3-4 kun yashab turishingiz kerak bo'ladi. O'zingiz aqlli qizsiz u. Hamma narsani tushunasiz. Dadangiz bilan gaplashib olganimizdan keyin sizni o'zim uyingizga olib borib qo'yaman. Aldamayapsizmi? Yo'q. Bilasiz u. Men bitta gapiraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qani marhamat G'ulomboy? Yo'q, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizning ukamiz qalay? Durust, durust. Tarbiya ko'rgan, iymonli, vijdonli yigit. Men roziman. Mana, olib kir. Xo'p bo'ladi. G'ulomjon chiqing. Yo'q, rahmat. Geroin operatsiyasini hal qildim. Xo'p. Ana u boshxonadagi odamimiz o'zini ozgina taroziga solayotgandi. Yo'q. Men baribir ko'ndirdim. Yosh. Kecha kelib aytib ketdi. U bizni shartlarimizga ko'narkan. Qanday qilib? Chandiq. Labbay. Olib kellaring. Jingali. Qani tush. Mana sababi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qachon? Labbay taqsir. Mehmonni ichkariga olib. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani yuring. Olam, labbay. Men dunyoning juda ko'p joylarida bo'lganman. Baribir o'zbek qizlaridek go'zal ayollar hech qayerda yo'q. Bu qiz sizga hadiya. Hadiya? Ish bitmasdan. Ish bitadi. Uni ilojisi yo'q. Xotam to'g'risiga borganda. Bilasiz-ku. Berganda og'in, urganda qochgin degan naql bor. Alloh. Bu yaxshiligingizni ikki dunyoda unutmayman. Tashakkur. Choyshom qilib. Katta rahmat. Yaxshi dam oling. Darvozani och. Padaringa la'nat. Men buni iymonli, insofli desam bu g'irt xotinboz ekan-u, he onangni. Hayda. Hafizulloh omon bilan har hafta 3 marotaba ko'rishardik. Meni o'zi alohida o'qitardi. Bu da'vatlari sekin-asta o'z ta'sirini ko'rsatardi. Bu yorug' dunyodan uzoqlashib,
Ongimga radikal din g'oyalari o'rnashib borardi. Bechora Sojida buni ko'rib, kechalari yig'lab chiqardi. Lekin menga hech narsa deya olmasdi. Sabr kosasi to'lib bo'lgan xalqni noroziligini uyg'ota olamizmi yoki yo'qmi? Xalqni noroziligini deysizmi, taqsir? Xalq juda katta kuch. Portlab ketishi mumkin. To'ppa-to'g'ri. Xo'sh, buning uchun biz nima qilishimiz lozim? Buning uchun biz eng avvalo xalqni noroziligini hukumat odamlariga qarshi qo'zg'ashimiz kerak. Hukumat odamlariga? Ha, xuddi shunday. Bilmadim, taqsir. Qiyin masala. 3-4 baqvat yigitlar bilan militsiya formasi topilsa bas. Qolgan esa men o'zim G'ulonjonga yaxshilab tushuntirib qo'yaman. Siz yaxshisi haligi ish bilan shug'ullaning. Va'da qilingan molni Qirg'izistondan olib kelishingiz kerak. Qirg'izistondan? Uzoqqa bormaysiz. Chegaradan o'tishingiz bilan ularni o'zi sizni kutib olishadi. Bor umidim sizdan. Yaxshimisiz? Kapitan Musoq. Shef siz bilan gaplashmoqchi. Yarim soatda qaytib kelasiz. Mayor chaqiryaptimi? Ha, mayor chaqirdi. Yaxshi, hozir. Tez kelasiz. Yuring, yuring, yuring. Kiyim ala. Bo'la qoling. Yuring. Hidi kelmayaptimi? Yo'q. Noqlaydi. Kiyimlarimni almashtirib olsam yaxshi bo'lardi-da. Bo'la qoling. Assalomu alaykum ota. Yaxshimisiz? Uzr, sizni bezovta qilyapman. Kapitan Musoq, ichki ishlar boshqarmasidan. Xizmat? Yarim soatga biz bilan bir joyga borib kelishga to'g'ri keldi. Nega endi? Shoshmang. Qayoqqa ketdingiz? Xavotir olmang. Hozir qaytib keladi. Jinoyatchi emas. Yarim soatda keladi. Siz qayoqqa ketishingiz kerak? Nega bezovta qilyapsizlar? Shoshmanglar. Qani tushlaring, jingalak sen men bilan yur. Ustozing tanib qolmasin deb yuragimni hovuchlab o'tirdim. Hayriyat tanimadi. Shef, olib keldik. Endi nima qilamiz? Nima qilardik? Narigi dunyoga jo'natamiz. Kiyoizni bilmadim-u. O'qituvchining aybi yo'g'di. Mayli. Qo'yib yuboramiz. Sizlar nima desangiz shu. Menga baribir. Oh, kallang joydami o'zi? Ularni qo'yib yuboradigan bo'lsak, birinchi bo'lib o'zimiz sotadik-ku. Seni ham meni ham o'qitgan o'qituvchi. Gunohi yo'q uni. Menga qara. Jingalak, bu dunyoda gunohi yo'q odamni o'zi yo'q. Shu sen yonini olayotgan Hoshimjon aka bir umr menga ikki qo'yib kelgan. Odam bo'lsin degan. Yeb bo'ldi qillaring, bor tezroq olib kel. Tonke. Cherk berdi. Qani tushing. Qayoqqa olib ketasizlar? Yer, yer. Oborlar. Yo'q, ketdinglar. Yuring. Olingmi? Mayor qani? Yo'q, adashyapsiz. Yuring. Yo'q. Yo'q, men bormayman. Qimalalaring. Mayor qani? Hozir ko'rasan.
bor, tez tez. Qayerga olib ketyapsizlar? Ko'p savol berma, yur. Ulan! Ulan kechir meni! İltimos kechir meni! İltimos o'ldirma meni! Tiyalar yetib qoladi. İltimos o'ldirma meni, o'ldirma, o'ldirma! O'ldirma! O'zingni ruxsat ber, g'ulom. O'zim dumdon qilay shuni. Yo'q. Bu bilan o'zimga hisob kitobim bor. Ulan! İltimos, o'ldirma meni, o'ldirma meni, o'ldirma meni. Men senga singlimga qo'l tekkizma deganmadim. Degandi, kechir, mendan xato bo'ldi, mendan xato bo'ldi, o'ldirma meni. Sizlarga xabar bermagan deganmidim? Degandi, mendan xato bo'ldi, kechir. Olib kellaring kengisi. Chef. Jingalay o'zing. Bolaqa. Olimmi? Axir senda ozgina bo'lsa ham vijdon bor edi-ku. Qaysi gunohim uchun meni o'ldirmoqchisizlar? Hoshimjon aka. Sizni u dunyoga jo'natish meni chekimga tushgan. Maktabga ikki qo'yardingiz, odam bo'lsin deb. Ertami kechmi, nima farqi bor? Siz baribir to'g'ri jannatga tushasiz. Meni kechiring. Chardak. Yo'q. Men ota olmayman. Uzr so'rashga balo bormi? Shartni otadi qo'yadi. Shuni ham epla olmading, qo'rqoq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga maqola olib kelgandim. Xatlar bo'libiga tashlab ketaver, bas sizni. Ular sizga ko'rsatishimni maslahat berishdi. Xo'sh, ko'raylik-chi. Qalay. Yuring, qoraga kiraylik. Xo'p. O'zingiz yozdingizmi? Qiziq gap bo'ldi-yu. Dolzarb mavzuni ko'taribsiz. Sarlavhasi ham yaxshi. Loqaytlik bizga ota merosmi? Lekin nima desam ekan? Gapiravering. Maqolangizda ko'tarilgan mavzu shu qadar qaltiski, men buni gazetada bosish uchun hay'at a'zolari bilan maslahatlashishim kerak. Ularga yoqmasa-chi? Demak,
chiqmaydi. Nega? Chunki gazetga siz emas, men javob beraman. Kecha tunda nima bo'lganini bilasizmi? Yo'q. Bir guruh militsiya xodimlari oddiy o'qituvchini xabar oldida qo'liga kishan solib, uydan olib chiqib ketishibdi. O'qituvchi nima jinoyat qilgan ekan? U jinoyat qilish yo'lda tursin. Birovni sen demagan ekan. Juda ham yaxshi, kamtar odam ekan. Gazeta mana shunaqa zo'ravonliklarni yozish kerak emasmi? Yo, gapirish kerak ekan deb hamma gapni gapirib olar ekansiz-da. Nima gapirishga ham haqqim yo'q menda? Haqqingiz bor. Lekin maqolangiz chiqmaydi. Sabab? Jo'ja bir degan odamman. Uchta qizim, bitta o'g'li bor. Tushunmadim, farzandlaringizning nima aloqasi bor bu ishga? Qanaqa tushunmaydigan odamsiz? Sizni maqolangiz chiqarsam, ertaga meni orqamga chelak boylab qaytib olishadi ishdan. Keyin bolalarimni siz boqasizmi? Mayli, sizga rahm qildik deylik. Jo'ja birday jon ekansiz. Hop, xalqning dardini kim o'ylaydi? Ha? Xo'sh, unda ayting-chi, jamiyatni qiynaydigan muammolarni gazeta yoritmasa, kim yoritadi boshqa? Boyadan beri, u deysiz, bu deysiz, kimsiz o'zi? Bo'lajak jurnalistman. Oldin bir ikki yil jurnalist bo'lib ishlay. Menga o'xshab, peshonangiz devorga urilsin. Anundan keyin bilasiz bu yerda ishlash qanday mas'uliyatligini. Chetdan turib gapirish oson. Lekin mana bu kursida ikki yil o'tiring. Anundan keyin ko'raman qanaqa sayrashingizni. Sizga akalarcha maslahatim bor. Xo'sh. Yosh ekansiz. Hali ham vaqt bor. Boshqa kasb tanlang. Nega? Axir men kimga rahmat deysiz? Yo, baribir jurnalist bo'laman desangiz, menga o'xshab har xil kasallarni orttirib olasiz. Yana o'zingiz bilasiz. Tushunarli. Qani chiq. Ovqat yeysanmi? Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Eshitdingmi? Mahallamiz boshida turadigan Hoshimjon muallim bor-ku. O'shani uyiga maska kiygan militsiyalar kirib, qo'liga kishan solib ketishibdi. Voy nomardlay. Haqqa markansan. Kelib-kelib shu bechorani qamaysanmi? Ana, ko'chada qanchadan qancha bosatsani bilolmay yurgan boyvachalar bor. O'shalarni qama. O'zi bular hammasi haddidan oshib ketishdi.
hammasini peshonasidan otib tashlash kerak. Qayoqqa boradi endi u bechorani bolalari? Kimga dodini aytadi? Xudo biladi. Mabodo chet elda mana shunaqa voqea yuz bersa bormi? Hamma yoqda shov-shuv bo'lib janjal ko'tarilardi. Bizda televideniyada, gazetada hech qayerda yozilmaydi. Hamma yoq tinch, suv quygandek. Ertalabdan kechgacha televideniyada gushbadaban konsert. Men bugun viloyat gazetasi muharriri bilan mana shu mavzuda janjallashib keldim. Sena? Nima deding? Gazeta haqiqatni yozmasa kim yozadi dedim. Nahotki xalqni dardi, tashvishi sizlarni qiziqtirmayapti dedim. Shunaqa dedingmi? Ha dedim. Kimdan qo'rqaman? Barakalla. Ana endi o'zingga kelding ukam. Dada men sizga aytdim-ku, u hali bizni safimizga. Dadasi. Nima deysan? Hali sizga ayta olmagandim. Mana qizingiz qo'ng'iroq qilgandi. Tinchlikmi? Kecha kechqurun kuyoviz Melisani olib ketibdi. Hali ham uyiga kelmaganmish. Padaringga la'nat. Alkash. Shunda jonim ketdi. Nega unaqa deysiz? Etdir qursin, kuyov bo'lmay o'lib ketsin. Qachon qarasang Shirakayev. Maras. Eshitishimga qaraganda odamlar gapiryapti. Ichkilikni qarzga olib ichamish. Shu gap to'g'rimi? Qo'ysangiz-chi, odamlar nimalar deyishmaydi. Men ichgani bilan kelardi-yu. Ayya, jak qizimsiz-da. Abu, nuqul shu kuyovingizni yonini olganingiz olgan. Ay yurgan turdi o'sha alkash o'rtoqlari bilan sang'ib. Qanday zamonga qoldik, Alloh akbar. Ikki yuvini padariga la'nat. Unday demang. Kuyov, kuyov, kuyov. Mana kuyov! Ish qilib tinchlik bo'lsin dadasi. Jahlis chiqmasin. Men ham Zubayra bilan shu. Aniq shumi? Yanglishmayapsiz. Xuddi o'zi. Yanglishayotganim yo'q. Yaxshi, tushunaman. Assalomu alaykum. Hujjatlaringizni ko'rsating. Va alaykum assalom. Ha, otaxon, nima olib kelyapsiz? Endi bolachaqa tashishdi. Ha, yaxshi, yaxshi. Mana. Xo'sh, olaymiz Sodiqjon. Hujjatlaringiz joyida. Yuk tashish ruxsatnomangiz bormi? Ha, bor. Yaxshiroqlaring. Ha, mana. Ha, yo'llanmangiz ham joyida. Yaxshi, oq yo'l, yaxshi bo'ling. Rahmat. Hayda. Yo'q. Topalon qilma. Jiyanlarga har kuni dadam qayoqqa ketganlar? Nega kelmayaptilar? Qachon keladilar deb so'rashgan, so'rashgan. Nima militsiyaga xabar bermadingizmi? Baribir foydasi yo'q. 3 kundan beri biror xabar yo'q. Hatto uni hech kim ko'rmagan. Pochin endi hech qachon qaytib kelmaydi. Bu nima deganingiz? Zarvar ukam. Ko'ynim sezib turibdi, pochayni kimdir gumdon qilgan. Gap kim haqida ketayotganini sen ham tushunyapsan. Yo'q. Kim haqida? Akam. Akam? Bu nima deganingiz, opa? Akam axir... Biz o'z jigarimiz-ku.
U har safar kelganda o'ldiraman, o'ldiraman deb o'psiqib ketardi. Yo'q, yo'q. Akamni bilasiz-ku. So'kinadi, po'psa qiladi, uradi, lekin bunaqa ishga qodir emas. Sarvar, erim yomon bo'lsa ham bolalarim notasiydi-yu. Ertaga bolalarim otam qani deb so'rashsa nima deb javob beraman? Men uni izlaman. Men sizni ham, bolalaringizni ham hech kimga tashlab qo'ymayman. Xonasi ochildi. Alo, Sarvar aka, qayerdasiz? Dadamlarni qamab qo'yishgan. Nima? Kim olib ketadi? Qayoqqa olib ketadi? Milliy xavfsizlik xodimlari dadamni mashinada kelayotganlarda gerayin bilan ushlab olib ketishganmish. Esing joydami? Dadam narkomandilar, yonlaridan gerayin chiqadi. Bunisini bilmadim. Sarvar aka, sizga eshitganimni aytyapman. Oyim qayerdalar? Nima? Oyim qayerdalar deyapman. Uyda yig'lab o'tiribdilar. Uzur do'stim. Ish ko'pligidan seni kuttirib qo'ydim. Ish ko'p degan? Nima? Shaharda bo'layotgan vaziyatdan xabaring yo'qmi? Xabarim yo'q. Mabodo anavi yarim tunda qo'liga kishan solib olib chiqib ketishgan o'qituvchi haqida gapirmayapsanmi? Kim qilgan ekan shu ishni? Nima deb o'ylaysan? Gaping qiziq bo'ldi-ku. Bunaqa xunuk voqealarni sen bilishing kerak-ku, men emas. Biz-ku buni tagiga yetamiz. Hozir shaharda vaziyat og'ir. Buni boshida kim turganini sen yaxshi bilasan. Mena? Bu gaping bilan sen ularga sheriksan demoqchimisan? Sarvar, do'stligimiz hurmati, seni ogohlantirmoqchiman. Bo'lar bo'lmas va'dalarga uchib, nopok yo'llarga aralashib qolma. Uydagilaringni ham ogohlantirib qo'y. Ertaga tag'im vijdonlaring qiynalib yurmasin, keyin kech bo'ladi. Ey, vijdon, vijdon deysan. Aybsiz odam mashinasiga 4 gram gerayin tashlab qo'yib, qamoqqa tiqish vijdondanmi? Qanaqa 4 gram? Dadamni shu yo'l bilan qamoqqa tiqdilaring-ku, yolg'on degin. Nega jimsan? Birinchidan, dadayini ketidan odamlarimiz 2 oy kuzatishgan. Qayoqqa borgan, kim bilan uchrashgan, hammasini suratga olishgan. Ikkinchidan, 4 gram emas, 20 kilo og'irlikda gerayin chiqqan. Afg'on gerayini, tushundingmi? Menga qara. Qo'ling tort, nima? Gerayin haqidagi chopchagingni boru, boshqa birovga aytasan, menga emas. Undan chiqdi, sen meni tuhmat qilyapti deb o'ylayapsanmi? O, Doniyor, o'zing o'yla. 5 mahal namoz o'qiydigan iymonli odam shunaqa harom ishlarga aralashadi deb o'ylaysanmi? Kim ishonadi bu gapinga? Ishonasam, ishonmaysam, o'zing bilasan. Lekin men seni do'stim deb ogohlantirib qo'ymoqchiman, xolos. Ey, nasihatingni borib, katta xolanga aytgin. O'zingiz o'ylang. Har ikki gapni birida Allohning tilidan qo'ymagan odam giyohvandlik bilan shug'ullanishi mumkinmi? Shunaqa ham tuhmat qilishadi odamga. Qanaqa jamiyat yashayapmiz o'zi, ha? Nimaga hayron bo'lyapsiz, Sarvar? Hukumat odamlari qanaqa g'irromliklar bilan shug'ullanib yurishlarini o'zingiz bilasiz-ku. Begunoh odamlarni mashinasiga 4 gram giyohvand moddani tashlab qamab qo'yishyapti. Shuni ayting. Shu yo'l bilan odamlarni qo'rqitib, hokimiyatni saqlab qolishmoqchi bo'lishyapti. Bu hokimiyat o'z basarasini ochib berdi. Endi uzoq yashay olmaydi.
Bu keçide yakın günlerde halk hakimiyetini öz koliga aladı. Menga qarang. Hokimiyatni qo'lga olsa bo'ladimi? Sarvar. Mendan yosh bo'lsangiz ham tarixni yaxshi bilasiz. Unutmang butam, hech kim hech qachon hokimiyatni qo'shqo'llab berib qo'ygan emas. Hokimiyatni faqat tortib olish kerak. Tortib olish kerak? Ha, tortib olish kerak. Biz siz bilan boshqacha yo'l tutamiz. Ro'y berayotgan voqealardan norozi bo'layotgan odamlarni yig'ib mitinglar tashkil qilamiz. Ana shu mitinglarda hokimiyatni talab qilamiz. Bir hisobda to'g'ri. O'sha qiynalayotgan xalq o'z dardini ochiq bayon qilishi mumkin. Bo'lmasam-chi? Ayniqsa o'sha mitinglarda sizga o'xshagan yoshlar ham chiqib gapirsa ayni muddao bo'lardi. Odamni ishongisi kelmaydi. Sarvar, erta indin butun dunyodan mana shu voqealarni yoritish uchun jurnalistlar kelishdan xabaringiz bormi? Ha, bu hali sodir bo'lmagan mitingni qayerdan bilishadi ular? Haqiqiy jurnalist hamma narsani oldindan bilish kerak. Hey, qoyil. Bir iltimosim bor edi, Sarvar. Eshitaman. Sizga muhim topshiriq bor. Ertagayoq Toshkentga uchib ketsangiz. Yaxshi. Kelayotgan jurnalistlarni o'zingiz kutib olib, ketma-ket bu yerga jo'natsangiz. Xo'p, mayliki, lekin men ularga nima deyish, nima qilishni odamlarimiz o'rgatishar sizga. Faqat hozircha hech kim bu haqda xabardor bo'lmasa kerak. Gapimga tushundingizmi? Rozimisiz? Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Tashakkur. To'xtang, qayoqqa? Shoshmang. Bu yoqqa kirish mumkin emas. Keting sizni. Nima deding? Kim iflos? Ey! Nima qilyapsan? Qayoqqa to'xtating? Joydami? Shoshma. Bu shefni singlisiz-ku. Shef, singlis. Zubayra, singlim, tinchlikmi? Erim qani? Chandiq uni yerini ko'rmadingmi? Yo'q. Tushunmadim. Zubayrani eri bor-u Qodirali. Ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rganim yo'q, shef. Ana chandiq ham ko'rmabdi. Qayerdaligini ham bilmas ekan. Zubayra! Zubayra dedim! Chandiq! Siz kim qilgansiz? Chandiq! Siz ishingiz! Yo'qot ko'zimdan! Har doim o'ldiraman derdingiz! Tegma menga! Bolalarim ertaga dadam qari deb so'rasa nima deb javob beraman? Axir odam yomon bo'lsa ham meni erimidi-yu, iflos! O'zingim bo'lsang ham qarab o'tirmayman! Erimni o'ldirganda meni ham o'ldirib tashlang! O'chir ovozingni! Qo'ybor! Iflos! Ming la'nat senga! Yer kutsin seni! Ketib qolgan bollarimni o'g'irdi! Umrimni oxirigacha tarlab o'taman, iflos! Sen shu yerda qol. Xo'p. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat. Shu xonadonda to'ylar. Alloh akbar. Alloh akbar. Mana shu hovlini ko'ryapsizmi? Bilasizmi, meni otam kosibchilik qilib peshina teri bilan topgan halol pullariga shu hovlini qurganlar. Men sizni bekorga bu yerga chaqirganim yo'q. Shularni ko'ring dedim. Endi meni sizga bitta savolim bor. Nega aynan meni dadamni gerayinga aralashtirdingiz? Nima, boshqa odam quruq qolmadi? Savoli o'rinli, ulam. Javob berishga harakat qilaman. Birinchidan, bu safargi partiya, ulam, juda katta partiya edi. Men duch kelgan odamga uni topshira olmasdim. To'g'rimi? Otangizga esa ishonardim. Ikkinchidan, bojxonada sizga o'xshagan yigitlar turishibdi, o'zbeklar. Ya'ni oqsoqolga,
yaşı uluğlarga hürmeti baland. Onun üstüge şüphe uyuqatmaydı. Bekardan bekarga bezorda kılmaydı. Bana şu narsalarını itibarga alıp, men bu işini otanızga tapşırdım. Ha menge aitseyiz bolardı ku. Şunki işini kılıp kegemizi şu vaxt geçe. Namazxan adam miyem şunaki işge arılaştıradı mı? Oğlum, siz beni doğru düşünün. Endi Müslüman için bu bir sınav da uke. E koysayışçı bu sınav pınav digen kayaldi felsefi gepleriz bilen başımı katırmayın. Maylı, bir sene aitip koyayısız ki keçet ındı Kırgızistan'dan kuralı yarağları utken haricdeki başlıklarımızdan buyruğuna alışımız bilen hücumunu başlayımız. Ve nasip etse, otengizini kutkaramız. Kimden? Haricdeki başlıklarımdan. Kanaka haricdeki başlıklar. Demek ki men onların buyruğunu kutuşum gerek. O bilas mı, men özümge özüm başlıkman. Ne gendi onlar, meni hayatımını, ya dadamını hayatını, ya meni ailemini, takdirini hal kılış gerek. Tupurdum men onlarga, düşündünüz mü? Otengizge rahmet. Bir hesabda fikriyiz doğru. Maydanda miting uyuşturup yaş yukarı, hatını kalacağım bana alıp çıkışımız gibi. Kança adam kop olsun. Çünkü yakışır. Haricilik jurnalistler hem yetip yaşar. Temarına kızı kıda başı gerek. Ertege yak uzumuz başlayımız, kulam. Birinci orunda meni dadam. Albatta kulam. Keyin, kogelle. Razıman. Hammasini o'zim hal qilaman. Kelishdik. Chandiq. Bolani yig. Yaxshimisan? Qalaysan? Ertaga nima bo'lishini eshitdingmi? Yo'q. Melisa boshliqlarni sud qilishar ekan. Ha. Ertaga maydonga xalq yig'ilar ekan. Men yaqiran ekan. Rostaram milisalar boshlig'ini sud qilishar ekanmi? Qo'ysangchi, balki bu bir mishmishdir. Kimdir ataylab tarqatayotgan bo'lsa. Mayli, ertaga ko'rasiz. Yur tezroq ketdik. Watch Ishina! Come on, let's test! Get Shkira, what's up? Tezra, Bolile! Test, test, come on, Leila! Kana! Chandi! Hamma yonni ko'rib chiqdilaringmi? Dadam yo'qmi-yu? Test topinglar! Yaxshi! Tezroq bo'ling. Mashina tayyor. Chegaragacha yetib olasiz. Tinchlikmi, Sojida? Nega keldingiz? Tinchgina o'sha yerda yuraversangiz bo'lmasmidi? Esing joydami? Bu nima degani? Tushuning, bu yerda yomon ishlar bo'lyapti. Bir kun yoningda bo'lmaganimga vahima bo'lib qolsan-u? Hech narsa bo'lmaydi. Hafizillomonni o'zi aytdi. Buncha sodda bo'lmasangiz, kim bo'lsa o'sha Hafizillomon? Nahotki uni kimligini hali ham tushunmagan bo'lsangiz. Bo'ldi, bas qil. Bilmagan odaming haqida bo'lmag'ur gaplarni gapirib valdirayverma. Men valdirayapmanmi?
bekorga xavotirlanmagan ekanman. Menga qara, to'g'ri tushun. U odam ikki dunyoda ham o'zbekni qoni to'kilishiga yo'l qo'ymaydi. Uning yagona maqsadi qaron bilan qarishni farqiga boradigan davlat barpo etish. Tushundingmi? Shuning uchun yigitlarga qurol tarqatayotgan ekanda, a? Qanaqa qurol? Yashirinchi Qirg'izistondan qurol olib kelishibdi. Kecha tunda uyimizga kelganida o'z quloqim bilan eshitdim. Bo'lmagan gap. Nimaga bo'lmagan gap? Ishonmayman. Nega ishonmaysiz? O'z ko'zimdan ko'rmagunimcha ishonmayman. To'xtang. Qayoqqa? Hech qayoqqa yubormayman. Shuning axir, o'qiyotgan kitobingizda na bir oyat yoki hadis bor. Jo'q qoldingmi? Hammasi qon buzg'uchilikdan iborat. Qochdim. Bu nima qilganing? Akang bilan otang ayol kishini odam o'rnida ko'rmaydi. Sen-chi? Seni jin urdimi? Axir bu hayotda bor umidim sen eding. Nahotki zurriyodingni ko'tarib yurgan ayolga qo'l ko'tarasan. Bag'ri tosh. Tahsir band edilar. Yo'limdan qoch. Menga qara, Mr. Walworth. Shartnomada kelishilgan ishni bajardimmi? Bajardim. Olomon qo'zg'aldimi? Qo'zg'aldi. Sanksiya berishga sabab bormi? Bor. Nega hisob raqamimga 7 million dollar o'rniga 5 million o'tkazildi? Kechirasiz. Meni kasbimdagi odamlar o'z bahosini bilishadi. Qo'ying bu gaplarni. Men uchun bu biznes. Bu ishni uyushtirish uchun cho'ntagimdan pul to'ladim. O'zbekistondan sog'omon chiqib ketishim uchun koridor yaratib berishingizni talab qilaman. Mr. Hafizullohman. Garovga olinganlarga nisbatan qilgan vaxshiy. Siz menga do'st bo'laman degan edingiz. Va'dangiz esingizdami? Hozir nima dedingiz? Sarvar, bu ingliz tilini bilishingizni menga aytmadingiz-ku, aka? Bu ham gunohga kiradi. Nega aytmadingiz? Gapni aylantirmang. Bu nima? Televizorda ko'rsatilayotgan xunrezlik sizning ishingizmi deyman, a? Sarvar, bu voqealarga meni hech qanday aloqam yo'q. O'zingiz bo'lsang qiziqqonlik qilmang, uka. Men sizga otangizni qutqaraman deb va'da berdim. Men faqat shu maqsadda ish yuritdim, xolos. Boshqa sizdan xabarim yo'q. Unda bu qon to'kilishlar kimning ishi? Bu kimning ishi ekanini men qayerdan bilay, Sarvar? Aldamang, nima meni ahmoq deb o'ylayapsizmi? Telefonda hozir pul so'radingiz-ku. Sarvar, bu meni shaxsiy ishim, bu meni biznesim. Sherigim g'irromlik qilib meni chuv tushirmoqchi bo'ldi, qo'lga tushdi. Shu haqda gap ketdi. Bu ishlarga buni hech qanday aloqasi yo'q, Sarvar. Ha, shuning uchun koridor so'rab qochyapsiz, a? Beqarang. Axir men tirik odamman. Meni vatanim bor u yerda, oilam bor, nevaralarim bor. Hali hayotdan umidim katta. Nima men endi qo'yga o'xshab, bo'ynimni kundaga qo'yib shu vahshiy o'zbeklarga beraymi? Vahshiy o'zbeklar? Axir siz mana shu o'zbeklarni deb jonimni fido qilaman demaganmidingiz? Ha?
Men ham o'zbekman. Shu millat uchun jonim achiydi. Hayotimda mazmun paydo bo'ldi. Yashashdan maqsadim shu demaganmidingiz? Endi o'kam. Churchill aytganidek, har damda yagona imkon bo'ladi. U ham bo'lsa omadli ritsarlarga. Nima? Yordam beringlar. Iltimos, kim bor? Yordam beringlar. Ammo kim meni bu yerdan olib keting? Yuring. Hey, menga qarang. Bu kim? Bu hamshira bo'lsa kerak. Hamshira? Yolg'on gapiryaptilar. Astag'firulloh. U hamshira menga qamab qo'ydi. Qamab qo'yganim yo'q, sarvar. Ertalab o'zi keldi, har kuni kelib meni ahvolimdan xabar oladi. Biroz sabrim yo'q edi. Baraka topsin, yaxshi qarayapti. Yolg'on gapiryaptilar. Meni bir haftadan beri qamab qo'ydilar bu yerga. O'z xohishim bilan kelganim yo'q. Uyalmaysan, bu yolg'on gapirgani qizim, Xudodan qo'rq, nega yolg'on gapirding? Qilingan bormi sen maraz? To'g'risi, qizim, axir o'zing har kuni keladi. Ketdik. Hali sen bu qilmishing uchun javob berasan, munofiq. Hey, qayoqqa ketyapsiz, kelin? Maydonga. Bormang, yerim hokimiyatga bo'lyapti, qayting. Biz o'zbeklarga nima bo'lyapti? Nahotki shu paytgacha kim do'st, kim dushman farqiga bora olmasak. Qachongacha shirin gapirgan firibgarlarning ortidan ergashishni qo'ymaymiz. Tushunaman. Xalqimiz azal-azaldan sodda va ishonuvchan xalq. Lekin kim u? Oq u qorani farqiga boradigan dadamga nima bo'ldi? Akamga nima bo'ldi? O'zimgacha. Sarvar, qayerga ketyapsan? Akam qani? Men bilan yur. Akeni oldiga olib boraman. Nahotki qanaqadir bir iymonsiz, makkor odamlarning safsatasiga uchib, o'z millatimizni jar yoqasiga boshlab ketayotganimizni anglamagan bo'lsak. Qoch o'limdan. Sen kimga do'q qilyapsan? Chur. O'pkani bos, chef ukasi bo'ladi. Sarvar, yur. Nima qilaman buni? Kerak bo'lib qoladi. Ertaga biz to'g'rimizda butun dunyo biladi. Nimaga xotirligimizda? Hamma ko'rsa. Nima bo'lyapti bu yerda? To'g'ri oyog'ingni. Shef, tushuntiring menga. Shef, mana buni nima qilamiz? Kim ekan u? Mentlarni kichik va sixti yonida. Otib tasha. Gaplashma. Agar uni otib tashlamasa, nima qilamiz? Ertaga o'zimizni gumdon qilishadi. Hozir birovni ayab o'tiradigan payt emas. Akaniga tushunmaysiz, men hozir Hafizul Omonning oldidan kelyapman. Telefonda gaplashayotganini eshitib qoldim Rahnamosi bilan. U biz o'ylagandek odam emas. Xo'sh. U g'irt ablaq odam. Bugungi holi to'qnashuv uning ishi. Mana bu qurolingizni ham u chetdan olib kirgan aka. Nega tushunmaysiz? Shumi? Men birinchi ko'rganimdayoq bilganman uni ablaqligini. Bilganman? Sarvar. Ukaginam. Aka. O'pkayni bos, qanaqa g'alchasan, hali ham yosh bolaligingcha qopsan. Hafizulloh Omonga o'xshagan odamlar bu yurtga keladi-yu ketadi. Sen bilan men qolamiz. Allohning o'zi bizni qo'llaydi. Men bunga ishonaman. Yaxshi, unday bo'lsa menga tushuntiring, nega odam o'ldiryapsiz? Avval hokimiyatni qo'lga olib bo'laylik. Keyin men senga tushuntirib beraman hammasini. Qo'y boshimni qotirma, ketdik. Shef. Aka. Shef. Yigitlar shahar prokurorini ushlab kelishibdi, nima qilamiz? Olib keldimga. Xo'p bo'ladi. Ketdik. Aka, shoshmang.
Selamatlik dilerim. Yaşmısız. Tezleştirin. Biz bana bu noktadan cengarlar joylaşken noktalarını kurşa bolşumuz gibi. Buraların asosun kısmı bana şu noktada joylaşken. Gittik. Şunarlı. Hamma hücumge tayyor mu? Tayyor. Yur degen neki yur misem mi değil mi? Oyağın teki yakılıp yalınışım gereği mi? Yur. Tezra. Şuna kayağım hürmetsizliği kılasalla mı? Yani kimge? Prokuror geye. Hoş, prokuror cenabları. Endi nima qilamiz? Nimani? Nima qilamiz? Chandiq. Eshityapsanmi? Nimani nima qilamizmish? Men seni prokuror deb hurmat qilsam, sen g'irt to'nkani o'zi ekansan-ku. O'zing ko'rib turibsan. Seni taqdiring meni qo'limda. Men senga bir yaxshilik qilay. Hozir sen xalqning oldiga chiqasan-da. Men aytgan so'zlarni hammasini aytasan. Nimani aytaman? Tan olaman. Biz nohaqmiz. Bu odamlar to'g'ri yo'ldan borishyapti. Biz ularni tarafini olishimiz kerak va ularni qo'llab-quvvatlashimiz kerak deysan. Terrorist va ekstremistlarni men yaxshi odamlar deymanmi? Sen o'zingcha valdirab, atrofingdagi nodon, o'qimagan o'rtoqlaringni o'zingga ergashtirishing mumkin. Meni shu xalq tarbiya qildi. Demak, seni gapingga kirib, o'z vijdonimga qarshi borishim kerak ekanda. Chuchvarani xom sanabsan. O'ldirsang o'ldir. Men ikki dunyoda ham aytganingni qilmayman. Senlar vatan xoinlari sanlar. Lekin sen ekstremistlarning maqsadlaring pul ekanligini, rahnamolaring kimligini xalq yaxshi biladi. Senlarga xalq, vatan, tinchlik kerak emas. Senlar vatan xoinlari sanlar. Qani yana qaytarchi? Shunaqa qurib to'ymisan? Gapirmasang, peshanangdan o'zim otib tashlayman. Aka! Nima aka aka? Nima sen mana shu poraxo'r, laganbardor odamga rahming kelyaptimi? Men hayotimda birovga laganbardorlik qilgan emasman. Senlarga laganbardorlik qilamanmi? Nima ish qilgan bo'lsam, qonunga suyanib ish tutganman. Qonunga suyanib ish tutganman? Ey, eshitib ol. Ertadan boshlab men prokurorman. Militsiya, milliy xavfsizlik men bo'laman. Tushundingmi? Joningdan umiding bo'lsa, hozir men bilan xalqni oldiga chiqasan-da, aytasan hamma gaplarimni bitta qo'yma. Aka, bo'ldi qiling. Bu ishi oqibati yomon bo'ladi aka. To'xtating to'polonni. To'xtatmasam-chi? To'xtatmasangiz maydonga chiqaman-da, hammaga bor gapni aytib beraman. Nima deysan? Gapir. Nimaga jim bo'lib qolding? Bu yerda bo'layotgan ishni fitna deyman. Siz qilayotgan harakatni har biri noto'g'riligini aytib, bu yolg'onlarga ishonmanglar deyman. Bilasizmi sizni qana odamligingizni qabildi? Prokurorni nima qilamiz, shef? Maydonga olib chiqlaring. Yur. Yur. Gapirmasa otib tasha. Qani yur, prokuror. Yur. Thank you.
نریک در افتاد. Nima qilaylik? Peshanasidan otib tasha. Shef, kamchilik qoldi. Keyin ketamizmi? Hech qayerga ketish yo'q. Tushundingmi? Tushundim. Oxirigacha kurashamiz. Xo'p. Thank you.
qo'rg'on ko'chasi orqali yuramiz. Xo'p, dumimizni olmasdan, shundaymi? Qani bos. Obyekt nishonga olinsin. Bo'la qol. Ortiqcha harakat. Ochiqlashdan. Ketishing. Tezroq ketish kerak. O'ting, otaxon. Hamma keyin qochib turing. O'ting, otaxon. Sal chetroq o'tib turing. Xo'p. O'ting, otaxon. Rahmat bo'ladi. Hujjatlaringiz. O'taveringlar. Ehtiyot bo'ling, otaxon. Hujjatlaringiz. Hozir. Qosimboyev Sharifjon. To'g'ri. Qizingizmi? Shunaqa. Isming nima qizaloq? U gapira olmaydi, eshitmaydi ham. Karchoqov. Xudoni xohishi ekan. Ko'zlaringiz ojizmi? Hammasi hujjatda yozilgan-ku. Uzr otaxon. Xizmatchilik. Ko'z oynagingizni olsangiz, solishtirib ko'rsam. Kechirasiz taqsir, ko'zim yorug'likka chidamaydi. Aytishlaricha yorug'likni ko'ra olmaydiganlar dunyoni zulmatga aylanishini istashar ekan. Shu rostmi? Bilmadi degariz taqsir. Dajjolni ham ko'zi sizga o'xshab ko'r bo'lgan ekan. Siz meni dajjolga o'xshatyapsizmi? Astag'firloh deng. Astag'firloh deng, shakkoklik qilmang, gunohga botmang. Dajjol ilohlikka da'vogar, ashaddiy yolg'onchi, firibgar bir kasligini bilaman. Ba'zi bir odamlar unga aldanishadi. Shundaymi? Spektakl tugadi. Janob Hafizullomon. Oliluna. Qimirlama. Olib chiqinglar. Yuring. O'zimni milliy xavfsizlik xodimlari qo'liga topshirganimdan so'ng
Meni ham dini ekstremizm vakillariga qo'shib sud qilishdi. Men o'zimni oppoq deya olmayman. Gunohim hokimiyatni qo'lga olishni orzu qilgan dini ekstremizm vakillarining yovuz niyatlarini bila turib, qon to'kilishini oldini ola olmadim. Sotqin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sarvar, ahvoli yaxshimi? Yashab ketishga umid bormi? Bilasizmi? Biz qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Bir gap bo'ladi. Tushunarli. Rahmat sizga. Xo'p. Mayli. Dadajon, en sizga yetishdim. Tashlab ketmang bizni, iltimos. Yana ketib qolsangiz, ayajon bunga chidolmaydilar. Ey Xudo, meni eshityapsanmi, eshitmayapsanmi? Nega meni dadam qaytarib bermayapsan? O'zing o'yla, bu dunyoda dadamsiz qanday yashayman? Agar menga dadamni qaytarib bersang, ayamni ham yetgan ishlarni qilaman. Foyda beraman. Endi hech qachon charchariklik so'ramayman. Aqlli qiz bo'laman. Ayajon,